Xalqim, sizlar, xudo xohlasa, dim arzon, ikkinchi etajda bir xonali, ikki xonali etilgan manzilimiz Saltanat restoranni to'g'risida, peshonasida. Sizlar обзор etib beraman, xudo xohlasa. Подписка bo'lish yoddan chiqmasin. Takliflaringizni yozib ketinglar, baribir o'qiyman. Xudo xohlasa, qo'llaringizda bor bo'lsa, joyini olib qo'yib, keyin ham sotib, ikki xona otaverasizlar, xudo xohlasa. Zinama zina bo'ladi-ku. Asta, sizlar emas, sizlar, xudo xohlasa, обзор etib beraman. Beramiz bir xonamiz. Bir обои kerak bera. Ko'p pul chiqmaydi bera. 5 ming so'mdan pul chiqadi. Beramiz yana bir спальный xonamiz. Bularimiz qoladi dedi. Bunda Saltanat restorani ko'rinib turibdi. Beramiz yana bir xonamiz. Bir foni kerak lekin. Bera переходка qo'ysangizlar bo'ladi bera. Joylashtirib qo'yibdi, ko'rdingizlar. Beramiz oshxona. Bular ham qoladi. Санузел i ishlab turibdi. Hozir biror joyda turibdi ekan, shunga ko'rsatmadim. Bahosini aytaman, bahosi 190 million so'm shtir narxda kelishiladi lekin. 190 milliondan qaytiladi. Nomerim 87lik 607 87 87. Telegram, Imo, WhatsApp, hamma nomerim, internetlarim shunda, shu nomerimda. Asa jonlari sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Alloh odamga nasib etsin. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar.